va tavhidni samaralari haqida uchinchisi tavhidni turlari haqida imom buxoriy va imom muslim o'zinin jomiy sahihlarida maoz bin jabar roziyallohu anhudan rivovat qilingan hadisni keltiradilar maoz bin jabar roziyallohu anhu aytadilarki bir kuni nabiy sollollohu alayhi vasallam bilan eshakda orqasiga uchqashib olgan edim shunda nabiy sallallohu alayhi vasallam menga qarab aytdilarki ey moos alloh taoloni bandalar ustidagi haqqini bilasanmi va bandalarni ollohdagi haqqini bilasanmi dedilar shunda de men olloh va rasuli bilguvchiroq dedim shunda de nabiy sallallohu alayhi vasallamni o'zlari javob qilib aytdilarki alloh taoloni bandalar ustidagi haqqi faqatgina ollohga ibodat qilishliklari va allohga biror narsani sherik qilmasliklaridir bandalarni esa ollohdagi haqqi esa agar alloh taologa biror narsani shirk keltirishmasalar ya'ni tavhid ustida vafot qilsalar alloh ularni azoblamasligidir dedilar shunda de men rasulullohga aytdimki rasululloh odamlarga mana buni xushxabarini yetkazaymi dedim nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki odamlarga xushxabar bermagin unda odamlar bitta mana shu narsaga suyanib qoladilar dedilar mana bu hadis juda ham buyuk hadis nabiy sollallohu alayhi vasallam mana bu hadisda insonni zimmasidagi eng katta haqni bayon qilyapti bu qanaqa haq deyilnsa bu olloh subhan va taoloni haqqi bo'lgan faqatgina Ta alloh taologa ibodat qilishlik va mana shu ibodatda alloh subhanahu va taologa biror narsani sherik qilmaslik islom har bitta muomalatni bayon qilgan shariatda insonni inson bilan bo'ladigan muomalasi insonni o'zini farzandi bilan ota onasi bilan bo'ladigan muomalasi barcha muomilatlarni islom bayon qilgan va mana shu muomalatlarni ichidagi eng buyuk muomila bu bandani robbisi bilan bo'lgan muomalasi bandani robbisi bilan bo'lgan muomaladagi eng en birinchi narsa eng birinchi haq huquq bu alloh subhanahu va taoloni ibodatda yakkalashlik hisoblanadi mana bu alloh taoloni ibodati yakkalashlik esa tavhid deyiladi yani tavhid degani yakkalashlik degani alloh subhanahu va taoloni ibodatda yakkalashlik ibodatda yakkalashlik deb turib aytyapmiz nimaga chunki nabiy sollallohu alayhi vasallam ularga qarshi urushga makka mushriklari ham o'zi aslida alloh subhanahu va taoloni yakkalar edi nimada yakkalar edi alloh va taoloni yaratishligida va koinotni tasarruf qilishligida alloh subhanahu va taoloni yakka deb bilishardi alloh subhanahu subhanava taolo karimida aytadiki agar ulardan sorasiz so'rasangiz va yerni kim yaratdi desiz ular albatta Alloh yaratdi deb javob beradilar aytingan muhammad alayhissalom allohdan taqvo qilmaysizlarmi bunday bo'lsa deydi demak asosiy xilof bu alloh subhanahu va taoloni ibodatda yakkalashlikda bo'lgan alloh subhanahu va taolo insonlarga qilgan birinchi xitobida allohgagina ibodat qilishlikka buyuradi va buning nima sabab odamlar faqatgina allohga ibodat qilishliklari kerak ekanligini alloh subhanahu va taolo bayon qiladi alloh subhanahu va taolo kalimada aytadiki de ya min qablikum laallakum tattaqun ey insonlar sizlarni yaratgan va sizlarni avvalgilardi yaratgan robbingizga ibodat qiling ya'ni alloh subhanahu va taolo yaratishlikda yolg'iz bo'lgandek ibodat qilinishlikda ham yolg'iz qilinishlik kerak bo'lgan zot ibn kasir rahimuloh ushbu oyatni tafsirida aytadiki yaratguvchi bo'lgan zot ibodat qilinishlikka ham haqli bo'lgan zotdir deydi tavhidni ahamiyati haqida suhbatlashar ekanmiz birodarlar tavhidni bir qancha ahamiyati bor birinchi ahamiyati alloh subhanahu va taolo sizu bizni mana shu narsa uchun yaratdi ya'ni alloh subhanahu va taolo sizu bizni faqatgina o'ziga ibodat qilishlik uchun yaratdi ba'zi toifalar aytadi alloh subhanahu va taolo yer yuzini nabiy sollallohu alayhi vasallamni yaratganligi uchun yaratdi ba'zi rivoyatlarni keltirishadi ey muhammad men sizni yaratmaganimda yer u osmonlarni yaratmagan bo'lardim degan shu bidat rivoyatlarini keltirishadi buni asli yo'q alloh subhanahu va taolo inson va jinlarni nima uchun yaratganligini qur'oni karimda ochiqdan ochiq açıq bayon qilib qo'ygan alloh subhanahu va taolo karimani aytadikiinson va jinlarni faqatgina o'zimga ibodat qilishlik uchun yaratdim deydi yani, abdulloh ibn abbos roziyallohu anhu illa li abudun so'zini alloh taoloni shbu oyatinivahiduni faqatgina meni ibodatni yakkalashliklari uchun deb turib tafsir qilganlar yana tavhidni ahamiyatlaridan ikkinchisi muqaddimada keltirilingan hadisda kelganidek alloh subhanahu va taoloni bandalar ustidagi eng buyuk haqqi bu tavhid hisoblanadi alloh subhanahu va taolo karimada de aytadikirobbingiz faqatgina unga ibodat qilishlikni va ota onaga yaxshilik qilishlikni buyurdi deydi ya'ni ota onani ham haqqi bor va lekin eng birinchi haq bu olloh subhanu va taoloni haq shuning uchun ham alloh subhana va taolo robbingiz faqatgina unga ibodat qilishlikni buyurdi deb birinchi keltiryapti boshqa oyat kalimada esa şey alloh taolo aytadikiollohgagina ibodat qilinglar va allohga biror narsani sherik qilmanglar deydi abdulloh ibn mas'ud roziyallohu anhu nabiy sollollohu alayhi vasallamni eng oxirgi vasiyatlarini sahobalarga aytib aytadiki kim rasululloh sollollohu alayhi vasallamni vasiyatini eshitmoqchi bo'lsalar mana bu oyatlarga nazar solsin chunki nabiy sallallohu alayhi vasalamni vasiyati mana shu oyatlar bo'lgan deb turib anam surasidagi bir yuz ellik birinchi oyatdan bir yuz ellik uchinchi oyatlarni tilovat qilib beradi mana shu vasiyatdagi eng birinchi alayhi rasulullohi buyurgan narsasi alloh subhana va taoloni oyati kalimasiki alloh taolo kalimani aytadiki aytinga şey muhammad alayhissalom kelinglar sizlarga robbinglar sizlarga harom qilgan narsani men tilovat qilib beraman alla bihi shay'a Allohga biror narsani sherik qilmaysizlar ya'ni mana bu alloh subhanahu va taolo harom qilgan ya'ni gunohlarning eng kattasi shirk ya'ni alloh taoloni ibodatda yakkalamaslik alloh taologa shirk ke keltirishlik shirk shunaqa gunohki bundan katta gunoh yo'q bundan o'tadigan gunoh yo'q tavhid shuninaqa fazilatli bo'lgan amalki tavhiddan o'tadigan amal yo'q fazilatli bo'lgan amalyo ya'ni kishi eng savobli amal qilaman deydigan bo'lsa muahid bo'lishi kerak bo'ladi ya'ni alloh taolo ibodatni yakkalashlik kerak bo'ladi va eng katta gunoh esa bu shirk shuning uchun ham alloh subhanahu va taolo tavhidni fazilatidan bu haqida inshaalloh suhbatimiz davomida aytib o'tamiz tavhidni fazilatidan alloh subhanahu va taolo bandasini qilgan gunohlarni mag'firat qiladi hadisda keladiki ey bandam menga osmonlar tizginichalik gunohlar bilan kesing va lekin menga shirk keltirmagan holatda keladigan bo'lsang men ana shu sen osmonlar tizginicha kelgan gunohlaring muqobilida mag'firat bilan senga yo'liqaman deydi yana tavhidni ahamiyatlaridan biri banda o'rganishligi kerak bo'lgan eng birinchi narsa bu tavhid va bandani qiladigan va haris bo'lishligi kerak bo'lgan eng oxirgi umrini oxiridagi narsasi ham tavhid bo'lishlik kerak nabiy sollallohu alayhi vasallam sahobalarini dinni yoyishlik uchun dinni ta'lim berishlik uchun jo'natar ekan sahobalariga buyurib aytardilarki shahadatu alla ilaha illalloh sen ularni da'vat qilib chaqiradigan eng birinchi narsa Alloh taoloni yakkalashlik bo'lsin Allohning o'ziga iloh yo'q deb guvohlik berishlik bo'lsin deb sollallohu alayhi vasallam jo'natardilar sollallohu alayhi vasallam hadislarida aytadilarki kim oxirgi ki so'zi la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh bo'ladigan bo'lsa jannatga ki kiradi dedilar sollallohu alayhi vasallam ya'ni kishini avvali ham oxiri ham tavhid bilan bo'lishlik kerak tavhidga ko'ra yashashlik kerak va tavhidga ko'ra vafot qilishlik kerak yana tavhidni ahamiyatlaridan biri tavhid butun insonni qiladigan amallarini qabul bo'lishligidagi asosiy shart hisoblanadi bilamizki birodarlar amallar qabul bo'lishligida ikkita shart bor ixlosi topilishligi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sunnatiga muvofiq bo'lishligi bundan avvalgi shart esa bu eng asosiy shart bu ana shu amal tavhidga ko'ra bo'lishligi agar muvahidemas bo'lgan odam qancha bir yaxshi amal qiladigan bo'lsa ana u amali habada hisoblanadi alloh subhana va taolo karimada aytadiki ey muhammad alayhissalom agar siz shirk keltiradigan bo'lsangiz barcha amalingiz habada bo'ladi deydi imom muslim jihohida oysha roziyallohu anhodan rivoyat qiladilar oysha onamiz nabiy sollallohu alayhi vasallamga dedilar yo rasululloh abdulloh ibn jadan mehmonlarni iklrom qilardi ya'ni mehmonlarni kutib olardi juda mehmondost edi faqirlarga yordam qilardi abdulloh ibn jadan johiliyatda bo'lgan eng sahiy boylardan biri bo'lgan hatto payg'ambar sollallohu alayhi vasallam abu jahlni tanishligida o'ldirilganda tanishligda sahobalarni jo'natayotib aytadiki abu jahlni qanday qilib biz taniymiz deganda de, abdulloh ibn jadanni qozoniga yoshligimizda ikkalamiz tushib ketganmiz o'shanda tizzasi yirtilib ketgan deydi ya'ni bilyapsizmi ya'ni odam tushib ketadigan darajada katta bir qozon bo'lgan ya'ni shunaqa qozonda nima qilgan u ovqat pishirib miskinlarga faqirlarga tarqatgan bo'lgan yani, ana shundan taniysizlar oyog'i yirtilib ketganda yani, ana shundan taniysizlar deb sahobalarni jo'natadi va sahobalar abu jahlni topishadi ya'ni bu yerda xulosa abdulloh ibn jadanni juda ham bir sahiy inson bo'lganligi hata muttoiy bizdaha haligi xotamtoy deb qo'yiladiyu o'zi xotamtoy degani shaxs bo'lgan ya'ni hata muttoiy degan shaxs bo'lgan bu johillar zamonida o'tgan va hatamut muttoidek ya'ni sahihy odam bo'lgan abdulloh ibn jadan bo'lgan bu makkalik bo'lgan islom kelishligidan avval vafot qilib ketgan oysha onamiz mana shu abdulloh ibn jadan haqida nabiy sallallohu alayhi vasallamdan so'rayaptilar yo ya rasululloh abdulloh ibn jad'an qarindosh urug'chilikni bog'laredi mehmonlarga ziyofat berardi va asillarni ozod qilardi va qo'ni qo'shnilarga yordam berardi va yana bir qancha yaxshiliklarni aytib ketdi oysha onamiz so'ng aytdiki y rasululloh unga mana shu ishni qilgan ishlari foyda beradimi dedi nabiy sallallohu alayhi vasallam aisha yo'q ey oyshayomadin ey oysha unga foyda bermaydi chunki u biror marta parvardigoro meni qiyomat kunida gunohlarimni mag'firat qilgin deb duo qilib so'ramagan edik ya'ni bu yerdagi xotiatidan murod nima shirkimi ya'ni gunohimi shirkimi mag'firat qilgin deb turib alloh taologa duo qilmagan shuning uchun uni yani, qilgan hamma amallari nima habada alloh subhanva taolo kalimada aytganidekular qilgan amallariga keldikda va u amallarni sochilingan to'zon kabi qilib tashladik yana tavhidni ahamiyatidan alloh subhanava taolo qancha payg'ambar jo'natgan bo'lsa ana shu payg'ambarlarni barchasini tavhid bilan jo'natdi ya'ni tavhidga chaqirishlik uchun jo'natdi alloh subhan va taolo kalimada aytadikibiz har bir ummatga olloh taologa ibodat qilinglar va tog'utdan chetlaninglar deya payg'ambar jo'natdik deydi alloh taolo yubordik deydi boshqa boshqaot kalimada esasizdan avval qanday <laughs> bir payg'ambar jo'natgan bo'lsak unga vahiy qilardikki ollohdan o'zga iloh yo'q faqatgina menga ibodat qilinglar degan narsani mana bu payg'ambarga vahiy qilardik demak butun payg'ambarlarni da'vatini asosi bu olloh subhana va taoloi ibodatda yakkalashlik shirkdan odamlarni qaytarishlik bo'lgan tavhidni yana bundan boshqa birodarlar ahamiyati juda ham ko'p qisqacha to'xtalib o'tdik endi birodarlar tavhidni fazilati haqida suhbatlashib o'tsak demada aytib o'tganimizdek birodarlar tavhid bandani gunohlari mag'firat qilinishligidagi eng asosiy sabab hisoblanadi imom buxoriy o'zini j keltiradiki alloh taolo aytadiki ey bandam menga yer to'la gunohlar bilan keladigan bo'lsang bu hadis sharhida ulamolar aytadiki yer to'la gunoh degan nima degani ya'ni yerni og'irligi qancha bo'lishligi mumkin yer juda ham og'ir to'g'rimi mana shu yerni og'irchalik bo'lgan gunohlar shunaqa yani katta gunohlarni qilgan va ko'p gunohlar qilgan yerni og'irchalik yer to'la gunohlar bilan keladigan bo'lsang so'ngra menga shirk keltirmagan holatda yo'liqadigan bo'lsang men ana shu yerni to'laligicha senga mag'firat bilan yo'liqaman deydi alloh taolo bu nimani fazilatidan bu tavhidni fazilatini ya'ni alloh taologa shirk keltirmasdan vafot qilganligini fazilatidan alloh subhanahu va taolo uni gunohlarini mag'firat qiladi muvahid odam tavhidda vafot qilgan odam musulmon bo'lib vafot qilgan odam u odam najot topgan odam hisoblanadi ahli sunna vajamoani e'tiqodi shuki kishi agar musulmon bo'lib vafot qiladigan bo'lsa garchi gunoh qilgan bo'lsa ham u alloh subhanahu va taoloni ixtiyorida xohlasa alloh taolo uni gunohlarini kechirib mag'firat qilib do'zaxga kirgizmasdan o'zini fazli bilan jannatga kirgizadi yoki bo'lmasam alloh subhana va taolo uni gunohiga yarasha azoblaydi do'zaxda so'ngra yana nima qiladi jannatga chiqadi mana bu ahlui sunna val jamoani e'tiqodi ya'ni alloh taoloni ixtiyorida deyiladi ya'ni mana bu mavzuda gapirilayotganda musulmon odam alloh taoloni ixtiyori degan narsani qo'shishlik kerak ya'ni alloh taoloni ixtiyorida xohlasa alloh taolo gunohni mag'firat qiladi xohlasa alloh subhanahu va taolo azoblaydi va oxir oqibat lekin nima tamomiy mutloq bo'lgan najotga erishadi ya'ni jannatga kiradi mana bu tavhidni birodarlar fazilatlaridan biri yana tavhidni fazilatlaridan biri alloh subhanahu va taolo karimada e aytadikiiymon keltirib so'ngra iymonlariga zulmni aralashtirmaganlar zulmdan biroz shirk sahobalar mana shu oyat nozil bo'lganda mana bu zulmni nima ekanligini tushunmasdan nabiy sallollohu alayhi vasallamni huzuriga keladilar yo rasululloh qaysi birimiz o'zimizga zulm qilmaymiz deydi ya'ni bir birimizga ham zulm qilishligimiz mumkin va gunoh masiyatlar qilib o'zimizga ham zulm qilib qo'yishligimiz mumkin demak biz unda biz uchun xotirjamlik bo'lmaydi ekanda alloh taolo nima deyapti uilahu amn ular uchun xotirjamlik bor dunyoda ham xotirjamlik va oxiratda ham do'zax azobidan xotirjamlik omonlik bor ana o'shalar hidoyatlangandirlar deyapti alloh taolo sahobalar shu oyatni tushunmasa rasulullohga yo rasulolloh qaysi birimiz o'ziga o'zi zulm qilmagan deb rasulullohdan bu oyatni ma'nosi haqida so'raganda sizlar o'ylagan narsa emas luqmonni o'zini farzandiga aytgan gapini eshitmaganmisizlar ya bunayya la inna zulmun azim ey o'g'ilcham Allohga shirk -ke keltirmagin albatta shirk buyuk zulmdir katta zulmdir degan so'zini eshitmaganmisizlar mana bu zulmdan murod shirk ya'ni o'zlari tafsir qilib berganlar demak alloh taolo nima deyapti iymon keltirib alloh taologagina ibodat qilib mana shu ibodatiga shirkni aralashtirmaganlar uchun tamomiy nima bor xotirjamlik bor mana bu dunyoda iymon xotirjamligi bor oxiratda esa do'zax azobidan bo'lgan xotirjamlik bor va ana o'shalar hidoyatlangandirlar deyapti alloh taolo yana shu narsani bilishligimiz kerakki birodarlar tavhid uch qismga bo'linadi ya'ni ulamolar tavhid va aqida borasidagi oyat hadislarni o'qib chiqqandan keyin tavhidni uch qismga bo'lganlar birinchisi rububiyat tavhidi ya'ni alloh subhanahu va taoloni roblikda yaratishlikda koilatni tasarruf qilishlikda o'ldirishlikda tiriltirishlikda alloh subhanahu va taoloni yakkalashlik darsimizni boshida aytib o'tganimizdek mana bu tavhid turi makka mushriklarida ham topilingan asosiy payg'ambarlarni o'zini qavmlari bilan bo'lgan xilofi mana bu tavhid turida bo'lmagan chunki alloh subhanahu va taoloni borligini va birligini inkor qiladigan toifalar hozirgi zamondagina chiqdi xolos ya'ni ateistlarni xudosizlarni dahriylarni chiqishligi biroq avvalgi mushriklarda tavhidni mana bu turi yani, bo'lgan ya'ni ular alloh taoloni borlikda va birligida alloh taoloni yakkalashgan biroq alloh subhanahu va taologa ibodatlarida shirk keltirishgan alloh subhanahu va taolo makka mushriklarni shubhalarini qur'oni karimda keltirib aytadiki ular nima deydi إِلَى biz ularga faqatgina bizni ollohga yaqin qilishlik uchungina ibodat qilyapmiz ya'ni ular ollohga bizni mana bu ibodat qilayotgan bud sanamlarimiz bizni yaqin qiladi degan e'tiqodi bo'lgan makka mushriklar mana bu esa ulug'iyatda alloh taologa shirk keltirishlik ya'ni ulug'iyat degani bandadan sodir bo'ladigan ishlarda ya'ni bandadan sodir bo'ladigan ibodatlarda ta alloh taoloni yakkalashlik mana bu tavhidni ikkinchi qismi hisoblanadi demak rububiyat alloh subhanahu va taoloni ishlarida ta alloh taoloni yakkalashlik ulughiyat esa bandadan sodir bo'ladigan ishlarda ya'ni bandadan sodir bo'ladigan ibodatlarda ta alloh taoloni yakkalashlik uchinchi tavhid turi esa bu alloh taoloni ism va sifatlarida yakkalashlik ya'ni alloh subhanahu va taoloni ismlarini va sifatlarini nima qilamiz iymon keltiramiz va tavil qilmaymiz va bandalarni ism va sifatlariga o'xshatmaymiz o'zi ism va sifat tavhidi rububiyat tavhidiga kirib ketadi rubiyat tavhidiga kirib ketadi biroq ism va sifat tavhidid juda ham ko'pchilik toifalar adashib ketganligi uchun ulamolar mana bu tavhidni alohida o'rganishlik yuzasidan tavhidni uch qismga bo'lganlar rubiyat tavhidi ulug'iyat tavhidi sifat tavhidi deb uch qismga bo'lganlar lekin o'zi aslida ism va sifat tavhidi rubiyat tavhidiga ge, kirib ketadi hozirgi ki zamonamizga kelib alloh subhanahu va taoloni hukmda yakkalashlik borasida shirklar ko'payib -e ketgandan keyin ulamolar ishtihodan ba'zi ulamolar hokimiyat tavhidini ham to'rtinchi qism qilib turib qo'shishgan ya'ni hukmda alloh subhanahu va taoloni yakkalashlik mana bu ham ya'ni hokimiyat tavhidi tavhid uchla turiga kirib ketadi ya'ni hukmda alloh subhana va taoloni yakkalashlik bu tavhidiga ham taalluqli o'rni bor <laughs> va hokim bo'lgan zot hukm qilguvchi bo'lgan zot bu olloh subhanahu va taolo bu asmo sifat tavhidiga ham taalluqli o'rni bor va ulug'yat tavhidiga ham taalluqli o'rni bor ya'ni bu taqsimot ishtihodiy bo'lgan taqsimot lekin ulamolarni ahli sunna valjam ulamolarini yani mashhur taqsimot bu ana shu tavhidni uch qismga bo'linishligi rubiyat tavhidi ulug'iyat tavhidi va asmoi sifat tavhidi xulosa qilib aytib o'tib ketamanki rubiyat tavhidi alloh subhanahu va taoloni ishlarida alloh taoloni yakkalashlik mana bu narsada makka mushriklari bilan musulmonlarni o'rtasida farq bo'lmagan nabiy sallallohu alayhi vasallamni makka mushriklari bilan o'rtadagi kelishmovchiligi va ularni qonini halol qilgan narsa va jihodni qoim bo'lishligi barchasi ulug'iyat tavhidi tufayli bo'lgan chunki makka mushriklari ibodatda alloh subhanahu va taoloni yakkalashmagan lekin yaratishlikda esa va boshlariga musibat kelib qolsa ham hatto faqatgina ta alloh taologa duo tio qilishgan ular ba'zi ulamolar aytadiki makka mushriklarini rubiyat tavhididagi iymoni hozirgidagi ba'zi bir o'zlarini islomni davo qilayotgan musulmonlarni ta tahididan ko'ra kuchliroq bo'lgan nimaga chunki ular boshlariga musibat kelgan paytda faqatgina alloh subhanahu va taologa duo qilishgan de. bizdagi hozirgi ayrim odamlar esa boshlariga musibat kelgan paytda ham alloh olloh va taolo nima qilishadi shirk keltiradi baxshilarga boradi yoki bo'lmasam shu jinlarda haqqiga deb turib qonlar chiqaradi ya'ni boshlariga musibat kelgan paytda makka mushriklari faqatgina alloh taologa duo iltijo qilishgan qachonki omonlik xotirjamlikda bo'lganda esa alloh taologa shirk keltirishgan demak ikkinchi tavhid turi esa bu ulug'iyat tavhidi alloh taoloni ibodatda yakkalashlik tavhidi uchinchi tavhid turi esa alloh taoloni ism va sifatlarida yakkalashlik alloh subhanahu va taolodan barchalarimizni tavhidda qoim qilishligini va muhid bo'lgan holatda musulmon bo'lgan holatda jonlarimizni olishligini alloh va taolodan so'raymiz alloh subhanahu va taolodan o'zini dinida sobit qadam qilishligini so'raymiz jazakumullohu robbil alamin